Toshkent shahridagi tuman hokimliklaridan birida ishlovchi mansabdor shaxs Navoiy viloyatida ro'yxatdan o'tgan mas'uliyat cheklangan jamiyatiga Toshkent shahri hududidan 16 sotix yer maydonini rasmiylashtirib, Toshkent shahar hokimligining tegishli qarorini chiqartirib berish evaziga tadbirkordan har bir sotix yer uchun 22 ming AQSh dollaridan jami 352 ming AQSh dollari talab qilgan. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining departament xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbir davomida ushbu shaxs so'ralgan puldan 35 ming AQSh dollarini olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazgan boshqa bir tezkor tadbir davomida Toshkent viloyatidagi shahar hokimliklaridan birida mas'ul lavozimda ishlovchi shaxs mahalliy fuqaroga shahar hududidan 15 sotix yer maydoni olishida yordam berish evaziga undan 15 ming AQSh dollari talab qilib, so'ralgan pulning 4,5 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Tergovoldi surishtiruv harakatlari davomida mazkur shaxs dastlabki hujjatlarni tayyorlash uchun muqaddam 5,5 ming dollar olganligi ham ma'lum bo'ldi. Toshkent viloyatida qayd etilgan yana bir holatda esa muqaddam 4 marotaba sudlangan shaxs Bo'stonliq tumani Hojikent qishlog'idagi 1 gektar yer maydonini tuman hokimligidagi tanishlar orqali mahalliy fuqaro nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 160 ming AQSh dollar talab qilib, shundan 80 ming dollarni olgan vaqtida ushlandi. Ushbu 1 gektar yer maydoni 80 ming dollarni olish uchun firibgar shaxs bilan birga kelgan, uning 2 nafar qarindoshi nomiga 2007-yilda dehqon xo'jaliklari tashkil etish uchun rasmiylashtirib berilganligi aniqlandi.